Har bitta davlat o'ziga inflyatsiyani ko'pchiligi aytishadiki, inflyatsiyani baland bo'lsa iqtisodiy o'sishga yo boshqasiga deb, lekin bu inklyuziv iqtisodiy o'sish deymiz, o'sha samarali odamlarning turmush darajasiga ta'sir qiladigan iqtisodiy o'sish uchun inflyatsiya ma'lum bir me'yorda bo'lib turishi kerak. Hozir bizning buni bir kim bilan bizada qancha bo'lishi kerak deb solishtirganda, birinchi o'rinda o'zingizni asosiy savdo hamkorlaringiz bilan solishtirib ko'rish kerak. Asosiy savdo hamkorlarimiz masalan Rossiya, Qozog'iston, Xitoy, Koreya davlatlari bizning asosiy savdo hamkorimiz bo'lsa, bu davlatlarda endi hozir pandemiya bilan oxirgi oylarda Rossiyada 5% atrofiga inflyatsiya yillik ko'tarilgan bo'lsa, o'zi 4% atrofida bo'lgan. Qozog'istonda ham shu 6 bilan 4 bilan 6 targetini orasida 6% atrofida inflyatsiya bo'lgan. Endi hozir 7%larga 5-6% ko'tarildi. Shuning uchun o'ylaymanki, 5% inflyatsiya darajasi bu eng ma'qul O'zbekistonda o'sha savdoda ham, ishlab chiqarishda ham samaradorlikni ta'minlashga yordam beradi. Endi 5%ga qanday qilib erishamiz? Buni mana o'tgan yil e'lon qilingan 2023 yilgacha 23 yil oxirida 5%ga erishish chorasi ko'riladi. Markaziy bankning maqsadi inflyatsiyaga shu 5%ga tushirish, lekin 5%ga imkoniyati bor. Masalan, keyingi yilga ham tushirishga harakat qilish mumkin, lekin iqtisodiy o'sish, iqtisodiy faollikni, ish o'rinlarini, boshqalarni saqlab qolgan holda, daromadlar saqlab qolgan holda shu bilan o'rtadagi muvozanatni ta'minlab bo'lish, shuning uchun 2023 yilga qilib belgilangan.